Walk tool, ya'ni yurish instrumenti. Model bo'ylab devorlardan o'tib ketmaydigan holda yurish imkonini beradi. Yurish instrumentini tanlash uchun kamera menyusiga kirib, walkning ustiga bosamiz. Yoki instrumentlar jamlanmasidan oyoq izi tushirilgan ikonni bosamiz. Mishkani bosib yuqoriga sursak, oldinga, orqaga sursak, orqaga yuradi. Raqamlar bilan bizga kerakli balandlikni yozamiz, keyin enterni bosamiz va shu balandlikda yurishni davom ettirish imkoni paydo bo'ladi. Zoom instrumentidan farqli olarak walk yurish instrumenti aslo devor ichidan o'tib ketishga imkon bermaydi. Agar biz tezroq harakat qilmoqchi bo'lsak, klaviaturadan kontrolni bosib turgan holda mishkani yurgizishimiz kerak.